Chilonzorning eng elitli lokatsiyalaridan bittasi bu Do'mbrobod. Shaxsan men shunaqa hisoblayman. Siz qanaqa fikrdasiz? Izohlarda yozib qoldiring. Bizga kelgan lokatsiya Do'mbrobod Naqqoshlik mahallasi bo'ladi. Shotda 702 sotix maydonga tushgan, mana shu ortimda turgan elitli xonadon sotuvga qo'yilyapti. Videoni oxirigacha ko'rib tursanglar, to'liq obzor qilib ko'rsataman. Videoni ko'rishdan oldin shu joyda bitta like bosib qo'yishni unutmanglar. Kiraverish darvozaxonasini ko'rishingiz mumkin. Xohlasanglar o'rtoqlar, bu yoqqa ham bir nechta mashinalarni joylashtirib qo'ysanglar bo'ladi. Asosiy binoyimizga kirish bo'lyapti. Men bu yoqdan yerto'laga tushish, bu yoq bo'lsa oshxona. Bu yoqlarga hali video davomida qaytamiz alohida. Xo'p, bitta hojatxona men bu yoqda bo'lsa, sauna joylashyapti. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. O'rtoqlar, ziloniy zonasi o'zingizlar ko'rib baho berib qo'yasizlar. Ko'p yillik mevali daraxtlari burchakda bo'lsa, chiroyligina mana bunaqa tapchani ishlab qo'yishibdi. Ana endi sizlar bilan planirovkani tanishishni boshlaymiz. Ha aytgancha, mana shu ikkita binoyimizning ham tegi yerto'la ishlab ketilgan. Ketdik ichkaridan ko'ramiz. Eshikdan kirganingizda sizlarni mana shunaqangi holat kutib oladi. Bu yoqda ko'rishingiz mumkin. Bemalol o'tirib dam oladigan zonalar qilib qo'yilgan. Mana bu tomonimizda bo'lsa, hamma qulayliklarga ega bo'lgan oshxonasi o'rtoqlar. Ana endi ichkarilarni ko'rib chiqamiz. O'rtoqlar, o'zingizlar ko'rib baho berib qo'ymasanglar bo'lmaydi. Juda ham chiroyli qilib ishlab qo'yishibdi. Bemalol mehmonlarni olib kelib bu yoqda muzokaralarni, qanaqadir mehmon kutadigan zonalarni tashkillashtirib qo'yishgan. Men bu yoq tomonimizda bo'lsa, родительский spalniya bo'lyapti. Kattagina, keng, shundoqqina yorug'lik tushib turibdi. Undan chiqqaningizda o'zini alohida kattagina sanuzellari ham o'zingizlar ko'rib baho berib qo'yasizlar. Ana endi sizlar bilan qolgan xonalarni ham ko'rib chiqamiz. Xo'p, xonalarni ko'rishda davom etamiz. Lekin sizlar videoni shu joyda bitta like bosib qo'ymasanglar bo'lmaydi. Bu yoqdan, demak, narigi xonalarimizga o'tib borsak bo'ladi, lekin undan oldin men sizlarga alohida mana bu xonani tanishtirmoqchiman. Kabinet. Sizlarni hech kim bezovta qilmaydi. O'tirib, o'zingizlarni ishinglar bilan mashg'ul bo'lsanglar bo'ladi. Ana endi qolgan xonalarni ko'rib chiqsak bo'ladi. Demak, xo'p, bu yoqda ham mana kattagina hol, bemalol o'tiradigan zonalar qilib qo'yilgan. Bu yerda bo'lsa 3 ta xonamiz bor. Ya'ni ikkita yotoqxona bo'ladi, bitta garderobnisi va bu yoqda. O'rtoqlar, menga yoqqan yana bitta xonalardan bittasi mana shu bo'lyapti. Bu yoq bolalar xonasi. Lekin ko'rayotganingizdek juda ham kattaki, bemalol bu yerda menimcha futbol o'ynab yursa ham bo'ladi, qaysidir ma'noda. Alohida o'zini sanuzillari ham ishlab ketilgan. O'zingizlar ko'rib baho berib qo'yasizlar. Hozirgina yuqori qavatdagi o'rtoqlar, gap so'z bo'lishi mumkin emas. Xohlagan joylarda uyga tepa qavat yoki past qavatiga o'tsanglar bo'ladi. Bu yerga o'zingizlar baho berib qo'yasizlar. Kattagina zal. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Bu yo'g'iga ishlatilgan mebellar ham menimcha o'zingizlar tushunib turibsizlar. Demak, o'rtoqlar qaranglar. Men bu yoqdan darvozaxonadan kirganingizda kirish eshigi bo'lyapti. Bundan tashqari yana bir nechta eshiklar qoldirilgan. Bu yoqda ham ko'rishingiz mumkin. O'tirib ovqatlanadigan zonasi, to'g'rida bo'lsa, oshxona joylashyapti. Oshxonaga ham alohida kirish eshiklari qoldirilgan. Bundan tashqari o'ng tomonimizda o'tirib dam oladigan zonasi va kattagina sanuzul ham ishlab ketilgan. O'zingizlar ko'rib baho berib qo'yasizlar. Videoni shu joyda yakunlaymiz o'rtoqlar. Yana bir marta eslatib o'taman, Chilonzor Do'mbrobod Naqqoshlik mahallasiga kelganmiz. 702 sotix maydonga tushgan mana shu ortimda turgan xonadonni sizlar bilan birgalikda ko'rib, obzor qilib tanishib chiqdik. O'rtoqlar, bu uyimiz haqidagi fikringizni izohlarda bemalol yozib qoldirsanglar bo'ladi. Batafsil ma'lumotni men opsiyada qoldiraman. Telefon raqam va narxini bo'lsa ekranda chiqarib qo'yamiz. O'rtoqlar, sizlar bilan ko'rdik kanali bo'ldi. Bizdan uzoqlashmanglar.